Salkam yarim asr oldin amerikalik astronavtlar oyga parvoz qilishdan oldin Idaho shtatida tayyorgarlikdan o'tgan. U yerda joylashgan oy kraterlari milliy qo'riqxonasi ko'plab sayyohlarni o'ziga jalb qiladi. Idaho janubida joylashgan qoyalar shahri milliy qo'riqxonasiga turli yoshdagi qoyachilar kelib o'z mahoratini sinab ko'radi. Granitli qoyalarning balandligi 10 metrdan 200 metrgacha. Yerdan o'sib chiqqan turli shakl va hajmdagi qoyalar ulkan hududni egallab olgan. Qoyalar bir paytlar yer ostida bo'lgan, ammo millionlab yillar davomidagi eroziya tufayli yer yuzini ko'rib, ajoyib manzarani hosil qiladi. Mayka qo'riqxonadagi ko'plab qoyalarni o'rganib chiqqan. Behind me is window arch. Ortimdagi qoya deraza arki deb ataladi. Bu yerdagi jozibali qoyalardan biri. Deraza arki asrlar davomidagi shamollar natijasida ana shunday shaklga kelgan granitli qoyaga misol bo'la oladi. Mayka hududni ko'zdan kechirishda davom etarkan oy kraterlari milliy qo'riqxonasiga yaqinlashadi. Lavalar otilishi natijasida hosil bo'lgan shaffof konuslardan iborat orolcha oy sirtiga o'xshab ketadi. Basically just walking. Oyog'im ostidagi toshlar bir paytlar magma bo'lgan. Magma that are now rock. Qirning sirti tarkibi bilan oy sirtiga shu qadar o'xshashki, amerikalik astronavtlar 1960-yillarda oyga parvoz qilishdan oldin shu yerda tayyorgarlikdan o'tgan. Edgar Mitchell Apollon 14 missiyasi tarkibida oyga uchgan. Our whole purpose. Tayyorgarlik paytida maqsadimiz turli xil vulqonlarga doir ma'lumotlarni o'rganib, namunalarni tayyorlash edi. Chunki oyga borib qaytgach, geologlar hamjamiyatiga u yerdagi jismlar, turli jarayonlar haqida ma'lumot berishimiz kerak edi. We really didn't know what kind of rocks were on the lunar surface. Oy yuzida qanday toshlar borligini u payt hali bilmas edik. Oy kraterlari milliy qo'riqxonasi lava oqimlarini o'rganish uchun juda muhim joylardan biri. The volcanic activity that occurred. Oydagi vulqon faoliyati biz bilgan vulqonlardan unchalik farq qilmaydi. Geologiya bizga o'tmishdagi jarayonlarni tushunishda yordam beradi. Geologiya haqida bilimlarimizni ham oshirdik. Mana shunday joyda buni uddalash osonroq. It's sodium sulfate. Oy kraterlari milliy qo'riqxonasi ko'plab tadqiqotlar uchun hamda samodagi joylar va jismlarni o'rganish uchun yaxshi joydir. Xoh astronavt bo'ling, xoh qoyachi, xoh shunchaki tabiatga ixlosmand bo'ling, Idaho bog'lariga borgan odam oddiy qoyalarda ham go'zallikni payqashi oson. Odil Ro'zaliyev, Amerika ovozi televiziyasi uchun. Bugungi ko'rsatuvimizga shu yerda yakun yasaymiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Fikr-mulohazalaringiz bitilgan maktublarni elektron pochtamizda kutib qolamiz. Ijodiy guruhimiz nomidan sizga sihat-salomatlik, ishlaringizga rivoj tilab qolamiz. Vashingtondan men, Shohruh Hamroh.